Assalomu alaykum, avtobozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Biz mana Namangan mashina bozoriga yetib keldik. Sizlarning talablaringizga binoan kommentarda ko'pchilik yurtdoshimiz Namanganga anchadan beri bormadingiz, borib lag'dalarda bir narxni yangilab qo'ying, yangilardan bo'lsa ko'rsating deganlarga, xudo xolasa Namangan o'sha lag'da bozor deb qo'ysa ham bo'laradi. O'zbekiston bo'yicha eng ko'p lag'dalar sotiladigan joyga yetib keldim. Xudo xolasa mana shu yerdan barcha so'ralgan lag'da Vesta deysizmi, lag'da X-Ray deysizmi, xullas barcha turdagi lag'da, umuman GM'dan boshqa turdagi mashinalarni mana shu yerdan ko'rsatib e'tiborlaringizga havola etaman. Juda naval, yangilik ko'p ekan. 3 bozordan beri, 3 haftadan beri Namanganga kelmagandim. O'rtada salkam 1 oy vaqt o'tib, juda ko'p yangiliklar chiqdi. Xudo xolasa hozir hammasini tanishtirib o'taman. Videoyimizni avvaldan bitta-bittadan like bosib, kanalimizga hali ham obuna bo'lmaganlar qizil pastani bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishlarini so'rab qolaman. O'shanda birinchilardan bo'lib yangi videolarimizni ko'rib boshlaysizlar mumkin. Telegram kanalimizga ham o'tib obuna qilib qo'yinglar. Manzil mana shu videoda opsionalda va kommentariyasida bo'ladi. Qani unda men videolarimni boshladim. Demak, unda videoyimizni mana shu Lada Vesta SV Cross'dan boshladik. Yili necha ekan buni? Yili 19, 21 ming yurgan. Aha. 19, 21 ming yurgan kraskasi? Oldi krilada bor. Bitta krilada. Qolgan joylar tozami? Tashqi to'g'ri. Xo'p, gaz bormi yo benzindami? Benzin. Benzinda. Bu robot korobka deyapsiz. 1.8 motor robot korobka. Narxi necha bo'lar ekan buni? 13.5 ming. Kami bor kelishlari. Shu haligi bozorda qaytasizlar. Xuddi mana shunaqa modelli mashinani bu yoqda boshqacha sveti ham bor. Bu ham sizdanmi? Sherinami? Yo'q, mashaqa 12 ming. 12 ming kelishlari. Yili nechaki buni? 19. 40 ming yurgan. Bu mexanikami qanaqa bu? Mexanikasi bu 1.8 mexanika. Bu yoqda X-Ray 2019. 40 ming yurgan. Orqa kapotda kraska bor. Yo'q, 13.5 ming gaz. 13.5 kami bor, gazligi bu. Metani 90 tonlik temir metan. Aha. Mexanikasi bu. Erga 12 ming yurgan varianti biroq. Ha, xuddi mana shunaqa Lada X-Ray Cross'ni variatordan minamanchilar, bu yoqda variator korobkaligi ham bor. 20 ming aka bu? Ha, 12 ming yurgan. 12 ming yurgan. Puli qancha uni? 16 ming kami bor, kelishlari. Xo'p, bu yoqda yana bir qancha Ladalar bor. 4 ta bor bu yoqda, ko'ryapsizlar. Bunisi 20 yilgi qorasi. Aka bu variatormi qora ham? Yo, mexanik. Bu mexanika, 1.8 mexanika. Yurgani qancha bo'ldi? 62 ming propan gazi bor, 4 makina. 62 ming yurgan propan gazlik. Narxi necha bo'ladi aka buni? 14 ming. 14 ming kami bor, kelishiladi. Bu yoqda oqdan bor ekan, bu qora edi, bu oqi. Buni yili qanaqa? 20. 20? 40 ming. 40 ming yurgan variator. Variator 1.6. 1.6 Nissan motor, variator korobka. Kraska toza. Kraska toza. Gaz bor. Metanmi, propanmi? Propan. Propan gaz bor. Aha. Kraska toza. Narxi? 15.5. 15.5 kami bor kelishiladi. Xo'p, keyingisi Vesta SV Cross 21. 21-yil variator. U ham Nissan motor, variator korobka. 36 ming yurgan. Bu haligindan emasmi, Alisalik? Enjoy Pro. O, Enjoy Pro ekan u. Buni narxi necha bo'ladi aka narigi? Qancha? 17 ming kami bor, kelishlar. Ladalar ham jentri ketyapti. Buni aka kraskasini toza dedingiz-a? Yurgani qancha edi? 36 ming yurgan, 2021. Kunfo sovuq yumshoq balonlarda. Benzindami aka u? Benzinda. Narigi qora ham sizdanmi? Qora ham. U ham Lada Vesta SV Cross. Yili necha? 27 ming yurgan. Mexanika. Gazi bor. Gazlik. 14 ming kami bor kelishlar. Yili necha edi? 19. Demak, mana shu mashinalarni sotib olmoqchi bo'lganlar yoki to'liqroq ma'lumot olmoqchi bo'lganlarga telefon raqamingizni bersangiz, o'ziga bog'lanishadi. 93 kodi bilan 700 0071 telefon qilasizlar, to'liq ma'lumotini egalaringizdan olasiz. Hozir men mana shu yerda bitta ikkitasini ichini ham ko'rsatib qo'yaman. Bu qani? Ichini ko'rsang bo'ldi, yangi. Ha, puli yengil u. Shunaqa? Yangisi 12 ming yurgan. Ha, 12 ming yurgan. Bo'ldi, shuni ko'rsatamiz. Ha, bu Lada X-Ray Cross 12 ming probelik stanloy, narxi aytildi. Ko'ryapsizlar. Mana. Ha, buni do'stlar, monitorga e'tibor berasizlar. Mana korobkalari. Bu variator.
rullara kızış funksiyeler aldığın videoda köp yorutken ben videonu çözüş kızı kere giyok diye böyleyim sana vaktilerini aldım kime yaptı biz umumi halatta bana şu yerde sizlerin etibarlarınızı 8'te maşinlarını görsettim 8'te maşinlarını kısa kalıp görsettim malumatlarını yetkizdik nahnavalarını ettik telefon rakamlarını ettik eğer sizlerge makul gelse telefon kalıp bağlanışlarınızı mümkün bu mekanik ya Lada Vesta SV Cross'ın mekanikası Gaz bor, propan değildi. Orqadan ko'rinishi mashinani. Ko'ryapsizlar bu qora mexanika edi. Bunisi variator. Bu 21-yilgisi. Enjoy Pro deb qo'yadi-yu mana. Bundan birmuncha farqlari bor. Mana sal to'g'risi gap ochiq o'zim ham mana shuni ustidan qiziqib turibman. Yurganini ko'ryapsizlar. Bu yerda mana o'sha Android magnitofon Alisa bo'ladi gaplashib bu nima qilsa bo'ladi? Bu variator korobka. O'rindalari qizdirish va multimediyali rullari narxini ham eshitdilaringiz 17000 so'ralyapti. 17000 so'ralyapti. Albatta bu narxlar sotilish bahosi emas, realni har dollarga kelishtirib kamaytirib beriladi. Bu X-Ray Cross, bu Vesta SV Cross edi. Bunisi X-Ray Cross. Bir qator yengilmish salonlarni ko'rsatib qo'yibman sizlarga. 42000 yurgan ekan bunisi monitor, variator, korobka. Bu 20-yilgi Lada X-Ray Cross. Mana ko'ryapsizlar, xaridorlar ham kelgan. Do'stlar, reklamada baribir gap katta. Mana shu Namanganda anchadan beri Ladalarni reklama qilib kelyapmiz. Mana xabaringizlar bor, bunaqa Lada mashinalarining ichki bozori anchagina. Lekin qiziqadi ko'pchilik bozorlardan masalan Andijonda kam, Farg'onada kam, boshqa joy viloyatlarda kam. Asosan Namangan bilan Sergelidaligi uchun ko'pchilik yurtdoshlarimiz Voholardan, o'sha Qashqadaryo deysizmi, Surxondaryo deysizmi, o'sha taraflardan ham mana shu mashinalarni qidirib, mana shu Namanganga yetib kelyapti. Gap reklamada ish ko'p. O'shaning uchun ham kimda agar shunaqa ishlab chiqarish biznesi, sotiladigan mashina, uy joy qanaqangi reklama xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, agar ustakalaringiz bo'ladigan bo'lsa, o'zlarining ishlarini reklama qildirib, butun yurtdoshlarimiz e'tiborlariga havola etib va ko'rsatish maqsadida reklama qildirmoqchi insonlar bo'lsa, 99 kodi bilan 692 1847 bu o'zimning shaxsiy raqam, mana shu raqamga bog'laninglar. Chiroyli qilib reklama qilib, butun yurtdoshlarimiz e'tiborlariga havola etib, bizneslaringizni ko'rsatishlikka, yoritib berishlikka harakat qilamiz. Hozir bu yerda Ladalarga qo'shib ko'rsatib yuboramiz endi buni ham aka. Kia Soul necha yili? 2009-yil. Hozirgi sotuvdagidan oldingi komplektatsiya shunaqami? Hozir endi birmuncha yangilangan ko'rinishda sotuvda bor avtosalonda. Bu undan oldingisi. Bitta oldingisi. Xo'p, 2009 ekan. Kirasiga qanaqa aka bunda? Etibetlarda bor, petnolari. Petnolari bor-da endi bitta. Yurgani qancha bo'ldi? 175000. 175000 yurgan 2009 Kia Soul. Qanaqa motor bu? 1.6 motor. Avanta motor bo'ladi. Avanta motor. Benzinli. Hozir gaz bormi yo'qmi? Yo'q, gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan benzinda. Xo'p. Narxi necha bo'ladi aka buni? 14000 kami bor-da ham. 14000 kami bor kelishiladi. Ichki bozorga telefon raqamingizni bering, o'ziga bog'lansin. 71 kodi bilan ayting. 93li 671 72 72. Ichki bozorga telefon qila olasiz. Men sizlarga hozir mashinani yengil hozir ko'rsatib qo'yaman. Balonlari yaxshi holatda ekan, eshik ochiq turibdi. Xo'p, charm qo'yinchoq balon. Oldidan bitta ko'ringlar. Mana oldidan ko'rinishi. Biz GM mashinalardan zerikkanlarga mana. Bular Lada qo'yamiz. Mana motor o'sha aytilgan 1.6 avanta motor. ABS konditsioner bor. Eshiklar butlari ham qo'yib qo'yibdi ekanlar. Saloni qanaqa ekan deganlar yo'q, salonni ham ko'ramiz buni. Mana salon. Mana. Ko'rishingiz mumkin, avtomatik korobkalari. Metan qo'yishingiz ham, propan qo'yishingiz ham choradi bu, chunki atmosferli motorda bo'ladi, turbina emas bo'ladi. Narxini qancha dedingiz? 14000. 14000 kami bor kelishiladi. Yiliga solishtirib ko'pchilik qimmat ekan deyishi mumkin-da aka buni. Shuning uchun bermaganingizni aytib qo'yishsiz, hisobini chiqarishadi, ma'qul kelsa o'ziga telefon qilishadi. 12000ga bermadi. 12000 naqdga bermadingiz. Kamini qo'ssa berasiz.
Variant barter qilmaysizmi yo qilaverasizmi? Variant barter yo'q-a. Ishga bozor kim agar shunaqa marka boshini olib 1000 dollar bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Namangan mashina bozoridan yana bir qancha mana yangilik ladalar kelib qopdi. Hozir mana shularni ko'rsatamiz. Bizning kanalimizga ham, Namangan mashina bozoriga ham bugun yangilik bular oldingi videolarimizga chiqmagan. Ko'ryapsizlar, bu yerda bir qancha oq desanglar, oq, bu yerda apelsin svet, bu yerda mokri, u yerda hamilyon. Xullas hammasi betidan bor ekan, orqada oq qoralar ham bor ekan. Hozir mana shu hammasini ko'rsatamiz. Ko'rasizlar, qaysi biri sizlarga ma'qul kelsa, narxlarini, egalarining telefon nomerlarini aytaman. Sizlar o'zlariga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Videoyimizni hozir mana shu apelsin svetdagi Lada Vesta S-Cross'dan boshladik. Yili nechaga buni? 2019. 19. Toza 52000 yurgan. Aha. 4-chi pakalini temir gaz bor. 4-chi pakalini metan gaz qo'yilgan. Kraska toza. Yumshoq baloqlar qo'yilgan. Bu qanaqa robotmi yo? Yo, 1.6. 1.6 mexanik. 1.6 mexanikasi bu. Narxi nechi pul aka buni? 13.5 ming. Kami bor kelishiladi. Demek 13.5 ming kami bor kelishamiz deyapti. Yumshoq balon qo'yilgan mashinaga. Bu mana ko'ryapsizlar 1.6 mexanika, ko'ryapsizlar mexanika korobka. Salonlarni ham ko'ryapsizlar. Gaz mana 4-chi pakalinasidan qo'yilgan. Xolosingiz orqasidan boshqa ko'rsatib qo'yaman. Mana. Ana 13.5 so'ralyapti. Bu mana 90 tali temir metan chopon kraska toza deyildi. Agar menga boshqa svetidan desalaringiz, bu yoqda boshqa rangidan ham bor. Bu oqni ham ko'rsatamizmi? Aha, u ham bor. Bu necha yili? 2020 82000 yurgan. U ham 90 tarining 4-chi pakalini gazi bor. Kraskas toza, to'rtta yumshoq baloni bor. Nissan motor variatorli. Aha, demak, variator garovga o'sha eng ko'p so'ralayotganlardan ekan mana shunisi. Tayyor gazlar bilan birgalikda. Kraskan toza deysiz? Kraska toza. Narxi necha pul buni aka? Unisi ham 13.5. Bu ham 13.5. Kelishtiramiz. Yaxshi, narxi aytdi, 13.5 ming kami bor kelishamiz deyapti. Keling, shu yerda ishqibozlarga nomeringizni ham aytib qo'ysangiz. 88-li. Aha. 213. Aha. 50-00. 50-00. Ha, ishqibozlar telefon qila olasiz. Aka, savdoni faqat narx pulga qilasizmi yoki barter variant kelishib bera olasizlarmi? Barter bor. Barter bor. Variantchi? Variantlar yo'q. Variant yo'q. Keyin mana qara aka, ko'pchilik haligi masalan 13.5 ming deyapsiz. Ko'pchilik qimmat ekan deb o'ylashyapti-da. Ularning ichida hozir birorta, например, ko'rsatib qo'yishda sotilgani bormi mana bugungi bozor munosabatchiga sotildi. O'zingiz hisobni chiqarib olishga. Sochim, mana shu atrofdagi mana qara, sasiyani o'shini. O'sha 13.000, 12.800 ga sotildi. Demak, xuddi shunaqa 80 dagi mashinalar 13.000, 12.800 atrofida sotilyapti, holatidan kelib chiqib. Demak, bu ma'lumotni sizlarga haliga hisobingizni chiqarib olish uchun aytdik. Ya'ni 13.5 ming deb aytsak, qimmat ekan deb sizlar boshqa yoqqa o'tib ketishadi-da ko'rmasdan. Bu albatta kelishiladigan joyi bor. Boshqa viloyatlarga qaraganda Namanganda shunaqaki do'stlar, narxi bir muncha jinday qimmatroq aytiriladi, haligi o'zbekchilik qilib savdolashib beriladi mashinalar. Nima eshitdingiz bo'lsa, o'zlaringiz agar shunaqa Lada mashinalar bo'ladigan bo'lsa ham, kelishilgan holatda olaveramiz deyapti. Aytib o'tilgandek, bu mashina 20 yil ishlab chiqarilgan, monitorlik, variator, korobka, Nissan motor, tayyor mana emulyatorni ko'ryapsizlar, gazlari bilan birgalikda ekan. Demak, yaxshi, anov yo'q ekan, nima deydi? Xarajat yo'q ekan. Xaridorlarga gazgacha qo'yib qo'yilibdi bu. Sedan ekan do'stlar, Lada Vesta sedan. Anov SUV emas bu. Mana orqadan ko'rinishi Lada Vesta Cross, Vesta Cross. Bular SV edi, SV. O'shasi bilan farq qiladi. Bu yoqda mokrisi bor ekan. Mokri yili necha ekan? Bu 2018, 6000 km yurgan. 18 6000 yurgan. 1.6, ha. 1.6 mexanika. Benzinli, mexanika. Mexanika benzin holatda. Narxi necha pul aka buni? 14000. 14000 kami bor kelishiladi. Kraska qanaqa edi? Kraska toza. Top toza. Demak, mexanikasidan minaman deganlarga mana mexanika. Bu SV Cross sedan emas. Bu yoqda mana ko'ryapsizlar, mexanika korobka, magnitofonlari. Endi bu puliga yarasha hammasi ham komplektatsiyasi. Assalomu alaykum. Mash akamiz eng katta Namangan mashinani ko'rsatib qo'ying. Lada purichlarda. Rahmat, charchamayapsizlarmi? Demak, benzin holatdagi Lada Vesta S-Cross 14 ming kami bor ekan.
Kelishiladi. Ha. 5 aytish. 1 yarim, 1 yarim. Ha, nariga-ga zo'r aytyapti narxlari. Hozir bu yoq chaqam patroq aytyapti. Endi 14 yarim deyapti. Albatta bu sotilish bahosi emas, kelishiladi. Ha. Xo'p. Bu yoqda xamiliyona ham bor ekan. Buni yili qanaqa? Bu 19. Qanaqa bu 18 mi yo? Mexanika ekan bu yami? Mexanika ekan bu ham 18. Ano nima deydi? Mexanika korobka. SV Cross Chameleon svetda. 17 diska balon, 205 ga 50 17 diska balonda. Ha, buni kraskasi qanaqa aka? Chameleonda. Toza, yurgani? Yurgani o'zi pul berishdi. Bir qator ko'ramiz, ha? 6000 bu ham. Narxi? Narxi 15000. 15000 kelishiladi. Kelishiladi. Narigichi chokko. 2020. 20, variatormi? Variator. Variator. Narxi nech pulini? 14 yarim. 14 yarim kami bor kelishiladi. Kraska tozami? Toza. Gaz bormi yo'qmi? Benzin. Benzin u. Yurgani qanaqa uni? Yurgani 45000. 45000. Demek ki hozir bir qator sizlarga ko'rsatib qo'yaman buni ham. 45000 km yurgan. Bunisi 20-yilgi Lada Vesta SV Cross bu chokkosi. Ko'ryapsizlar, svetini ham terib tashlashdi omma borib. Mana shu Namangandagi Lada Purush akalar ham mana shu kuchayib ketishyapti. Svetini svetga qilib terib qo'ygan, ko'ryapsizlar. Oq, apelsin, mokri, bu Chameleon, bu chokko. Orqada oq, qora hammasidan terib tashlashibdi. Ko'ryapsizlar, vibr ko'p. Balonlar yaxshi. Salonni ko'ramiz. 20-yilgi variator Lada Vesta SV Cross. Bu benzin değildi. Mana orqadan ko'rinishi. Parfümeri narsaları ekan mashinalari. Hozir bu yerda yana bir qancha ladalar bor. Hozir bularni bilamiz. Bu orqada endi X-raylarni terib qo'yibdi. Bu yerda bitta oq, ikkita oq X-ray, bu yerda qora X-ray, nariga ham X-ray ekan. Aka, bularni yilini aytib bering. Bu 19 yurgan gaz bor. Gazli 50 ming yurgan. Tozami? Toza. Orqa nomeri tagida petnos. Narxi nechi bo'ldi buni? 14 ming. 14 ming. Narigichi? 19 10 ming yurgan. Yangi. 19 10 ming yurgan benzinda. Benzinda tozami? Narxi nechi bo'ldi? 15 ming. 15 ming kelishiladi. Kelishiladi. Bu yoqda qorasi, akalar xaridor bo'lib ko'ryapti. 20 ming yil variatormi bu? Mexanik, 18 mexanik, gazli ekan. Injektorli gazlari bor ekan. Xaridorlar ko'rishyapti. Narxi nech bo'lar ekan buni? 13 ming. 13 ming? Yurgani qancha bo'ldi? 100 ming. Toza? Yo'q, kapot bilan kirlos kraska. Kapot kiril, ikkita detalli kraska bor. O'sha uchun pulini 13 ming aytishyapti ekan. Yo'da mana o'q pechga vaqti qizdirib tashlatdi mashinaning ichkarisini. Shunaqa sovuq kunlarda bilinadi shu pechga ham ishlashi. Mana. Do'stlar, hozir yurtimizda xabaringizlar bor, boshqa viloyatlarda unchalik tuman tushmasa kerak. Vodiyda asosan Andijon, Namanganda juda ham tuman qalin, quyuq tushadi. Mana shunday tumanli ob-havoda Allohga tavakkal qilib yo'lga chiqib, ertalab sahar 4 da yo'lga chiqib, sizlarga mana shu mashinalarni ko'rsatish uchun Namanganga yetib kelganman Andijondan. O'shaning uchun videolarimizga bitta-bittadan like bosib, kanalimizga hali ham obuna bo'lmaganlar qizil pulsani bosib, bir munosib baholab qo'ysanglar, biz albatta bundan xursand bo'lamiz. Bu mehnatlarimiz besamar ketmayotganidan albatta biz bundan xursand bo'lamiz. Gapni ochig'i mana shu qaysi kanalimizda qanaqangi bozor kunlarida mashina reklama qilsak, bu sotuvchilardan 1 so'm pul olmaymiz. Xolis, xolis xizmat qilamiz. O'shaning uchun ham like va chiroyli kommentariyalar bilan qo'llab-quvvatlab qo'ysanglar, biz albatta bundan xursand bo'lamiz. Boya aytib o'tganimdek, bizda reklama xizmati ishlab turibdi. Kimda agar ishlab chiqarish bizneslari qanaqangi reklama xizmati sotuvchilar bo'lsa, egalaridan. Olaveramiz agar. Shunday yetkazib qo'ying. Cheklanmagan miqdorda Lada Vesta, Lada X-ray sotib olaverasizlar. Ha, sotib olaverasiz. Xaridorlar bo'lsa, aloqaga chiqib yuborsin. Ha, sotadiganlar bo'lsa, sotib olaverasiz. Demak,
Ladasını satın olmakçı bu geliler hem. Ya ki hazırda meşete görsetken bir 10 tane aşık maşını görsetten. Meşlerde bir atasıyla yemek ülke gelin olsa. Meşlerini satın olmakçı bu geliler hem. Nömer zelsiz özgü bağlanışı. 95 kodu bulan. 95 kodu bulan. 050. 050. 0501. 0501 ya telefon kılasa. Toluğu malumatını ilgilerin özlerinden olasılar. Pazarız bir sanki. Teşekkürler de görüşeylik. Haydi ötken de bizde reklama. Hizmeti. Ha? Hayır, bir iki son ana kasını kime yapsın daha önce uzak kedi yapız da. Uzak kedi. Biz evet bir kola var. Ha. Evet bir kola. Kedi mantıra evet kola. Ay engel bitti abi ki aldım o çocuğu siz. Evet kola. Ya ne de? Ha. İnsanı bir bir ana kasını. Tamam atıram. Şu etti amız aki. Hazırlaşamız. Hop dostlar ayıp ötken imdik bize reklama hizmet işlep durupti. Kanakan gibi reklama hizmet kere buladı yoğun olsa. Az bir miydi? Kanakan gibi reklama hizmet kere buladı yoğun olsa. 99 kodumla 692 1847 rakamlar ya telefon kılıp boğanlarıyla. Çıralı kılıp reklama kabiremiz. Elbette hazır günde reklamanı işlep çıkarış biznesi bularak ustaçılık kanakan gibi sohba deyem. Özünün hizmetleri katta, oranı katta. Reklamasız biznes nol geteyin diş ediyor. O şey için bizge çıralı kılıp reklama kılırma hoşçu bu gelin alakoya çıkıyorlar. Reklama hizmet işlep durupti. Avvalı ko'rsatgan ladalar qimmat ekan deganlarga mana puli yengiroqdan ko'rsatyapmiz. 2019 56 ming yurgan. Metallik Lada X-Ray. Avtomat, eng full X-Ray. Avtomat. Lada X-Ray full avtomat. Qanaqa bu? 1.8 mi? 1.8. 1.8 robot korobka. Krasi qanaqa? Kraska shkirli o'zida bor-da. Bitta krilada bor. Almashmagan shet. Qolgan joy tozami? Toza. Qolgan joy toza. Krilada u chizig'ida, pastida bor. U ham to'liq emas. Ha, to'liq emas. Pastida yarim. Buni narxini necha bo'laymiz endi aka? 11.5 mingdan tushadi. 11.5 ming kelishiladigan joyi bor. Ha, bor. Demak, realni har doim telefon qilsanglar 11.5 ming договор qilinadi. Faqat naqqam savdolar yo barter variant kelishib beraverasiz. Kelishaveramiz. Demak, olmoqchi bo'lganlar bilan kelishaveradi. 8 ming, 7 ming pul bo'lsa kelishaveradi. Bo'laveradi. Telefon raqamingizni bersangiz, o'ziga bog'lanishadi. 93 li 400 01 303. Ichki bozori aloqaga chiqib olasiz. Men sizlarga hozir salonni ham ko'rsatib qo'yaman. Ko'pchilik adashtirishi mumkin, bu Lada X-Ray ni o'zi, ana cross emas. Salonlarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Mana 56734 km yurganini ko'rsatyapti monitorchasi. Bu yerda robot aytilgan korobkasi, bunda gaz 3-chi avlod variatorlari ham bor o'yda. Buni ham 13800. Aha. 20 ulan yilida mexanikas bo'lgan X-Ray Cross o'qidim. Aha. Yo'q, chiqqanlar qattiq chiqadi. Demak, boshqa turdagi Lada X-Ray ni Crossdan kerak deysizmi yo Vesta deysizmi, boshqa turdagi Lada mashinalar kerak bo'ladigan bo'lsa ham mana shu aytilgan raqamlarga bog'lanaverasizlar. Uyda bor deyilyapti. Bu 90-talik temir metan ekan, ha? 3-chi pokoleniya. Narxi 11.5 kelishiladi. Texnik holati yaxshi, motor qadoq korobka. Hamma yaxshi zo'r, umuman aybi yo'q. Ha, aybi yo'q, ha? Ichki bozori telefon qilib bog'lanaverasizlar. Bizdan? Ha, bizdan. Qancha bilan? 6.5 ming. Yili necha? Yili 14 yili. Kraska? Kraska yo'q, toza. Bu 6.5 ming. Lada Granta. 14. Lada Granta. Liftbekda. Ha, nomerni qaytarib qo'ying. 93 li. 93 kodi bilan 400 400 01 01 33. 33 aloqaga chiqib olasizlar. Buning gazi bor, chiqindi, ana shumka bo'lgan, ichida navrot qilinga to'ning. Yurgani qancha bo'ldi dedingiz buni? Buni yurgan 82 ming yurgan. 82 ming yurgan, gaz qo'yilgan, kraska. Kraska toza. Kraska toza. Ichki bozori telefon qilib olasizlar. Lozda bor kraska. Qaysini? Mana o'qisi. Bormi bu? Ha. Qaysi kirilarda? Old kirilarda kichkina petno ochasi bor. Old kirilarda petno bor. Qolgan joylar toza. Eshigida ham mana shunday joyda. Eshigida ham mana shuncha joyda bor deyilyapti. Hech qaytdi. Qolgan joy toza. Ha, to'g'ri. Telefon qilib bog'lanaverasizlar, to'liq ma'lumotini egalarining o'zlaridan olasizlar. Hech nima rasmiyati yo'q, bunday bilmaydi.